hududlarda o'rnatilayotgan <laughs> quyosh panellarining uzluksiz ishlashi va ularni doimiy nazorat qilib turish maqsadida yashil energiya dispetcherlik markazlari tashkil etilmoqda ana shunday markazlardan biri andijonda ochildi davlatimiz rahbarining qayta tiklanuvchi energiya manbalarini va energiya tejovchi texnologiyalarni joriy etishni jadallashtirish chora tadbirlari to'g'risidagi qaroriga muvofiq o'rnatilgan quyosh panellari bugun ijtimoiy soha obyektlari tashkilot va muassasalarni elektr energiyasi bilan ta'minlash imkonini bermoqda o'z navbatida quyosh stansiyalarining sifatli ishlashi uchun servis xizmat ko'rsatish va ta'mirlash samaradorlikni oshiradi andijonda ham yashil energiya quyosh panellariga texnik xizmat ko'rsatish servis markazi ish boshladi aytish joiz joriy va kelgusi yilda o'zbekistonning qolgan hududlarida ham xuddi shunday servis markazlari ishga tushirilishi rejalashtirilgan